Donau halkımızda yolge çıkan manzili getirdi. Yoldan çıkan ise uzun yokatadı degen ibara bor. İkincisinin yolge salı bolış muhim. Bu barada sudlar ve probatsiya bölümler tomonidan hata akılgelerge imkoniyat berilip hayatta uz yollarını topu bolışıya kumakilashilmoqda. Hozirgi lavhamızda insonparvarlik tamoyili haqida söz boradi. Jinoyatning katta yoki kichigi bo'lmaydi. Uning har qanday shakliga jazo muqarrar. Ammo eng og'ir jazo pushaymonlikdir. Chunki buni o'tashning aniq muddati yo'q. Yagona chora qilmishlardan, xatolardan xulosa chiqarib, to'g'ri yo'lga o'tishdir. Buning uchun qonunni buzganlarga yana bir imkon kerak. Mamlakatimizda jinoyat sodir etilishining oldini olish bilan birga mahkumlarni axloqan tuzatish hamda ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish yuzasidan samarador ishlar amalga oshirilmoqda. Marhamat tumanida bo'lib o'tgan sayyor sud majlisi ham ana shu maqsadda tashkil etildi. Marhamat tuman sudi, prokuraturasi hamda ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hamkorligida o'tkazilgan sudda 18 nafar jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar ishtirok etishdi. Unda probatsiya guruhi tomonidan 4 nafar nazorat ostidagi shaxsga nisbatan, ya'ni jazoni muddatidan ilgari ravishda ozod qilish haqidagi kiritilgan taqdimnomalar to'liq qanoatlantirildi. Taqdimnomalarning mazmuni ya'ni shaxslarga tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish masalasi qo'yilgan. Kiritilgan taqdimnomalar hamda mahkumlarning ishtirokida sud muhokamasi o'tkazilib, 4 nafar fuqarolarga tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar tegishli tartibda, ya'ni jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan shartli ravishda ozod qilish haqida sud qarorlari qabul qilindi. Mahkumlarga ushbu taqdimnomalarni qanoatlantirilgandan keyingi holatlarda, ya'ni qayta jinoyat sodir qilmasligi, ya'ni mehnatga halol munosabatda bo'lishligi, jinoyat sodir qilingan taqdirda, ya'ni shartli ravishda ozod qilingan muddatlar tegishli tartibda ularni yangi jinoyat sodir qilingan holatlarida, ya'ni hukmlar majmui tariqasida qo'shib hisoblanishligi haqida tushuntirishlar berildi hamda jazodan ozod qilingan shaxslarga mehnat bandligi tomonidan yangi ish o'rinlari yaratish, ularni ishga jalb qilish holatlari tavsiya qilindi. Probatsiya tizimining hayotga tatbiq etilishi yo'ldan toyganlarga imkoniyat taqdim etmoqda. Ularga ishonch bildirilmoqda. Ishonch eng katta imkoniyat, shu bilan birga sinov hamdir. Asosiysi, endi jazodan shartli ravishda ozod etilganlar bu sinovda ishonchni to'la oqlashi kerak.